Xo'p, do'stlar, bizda Ramazon aksiyasi davom etadi. Navbatdagisi dazmol stol, ikki xil fasoni. Bittasi eshilik hamda tortma varianti ishlangan. Tagida ham uchta полка si bor. Yonini qo'shsa bo'ladi. Xo'p, razmeri eni 70, yonini qo'shadigan bo'lsalar 120 ga aylanadi. Xudo xohlasa, sifatlari juda ham sifatli. Bu yerdan 85 bo'ladi. Chekkalari apparatda yozilgan 100%. Xudo xohlasa, haligi qog'oz, arzon narsa ishlatilgan joyi yo'q. Vakuum шарник lar qo'yilgan. Yana bir xil fasoni ham mana chekkasini qo'shsalaring. Ikkita eshikli yopiq variant so'raganlar uchun ikkita eshikli, o'rtasida полка si bor. Xo'p, ikki xil цвет i, ikki xil fasoni tayyor bor. Buni 700 ming so'm sotganmiz. Bizdan olgan xaridorlarimiz biladi. 700 ming so'mdan kamiga bermaganmiz. Xo'p, buni Ramazon aksiyasida 550 ming so'mga butun vodiy bo'ylab hamda Toshkent shahri ichiga доставка si mutlaqo bepul. Aloqaga chiqinglar, Ramazon aksiyasidan foydalanib qolinglar.